Voy, ukaxonlar, ofitsiantlar bor, qaravoringlar. Keling aka. Qalaysiz? Ishlar bo'lyaptimi? Ha. Mazangiz yaxshimi? Ha. Men Namanganda eng milliarder puldor odamman. Buyuk Shavkat bo'rilar. Meni taniysizmi? Ha, akaxon taniyman. Gap yo'q, gap bo'lishi mumkin emas. Marvarid oshxonalida qanaqa ovqatlar bor? Osh. Manti, tava, osh, zig'ir yog'ida osh. Samarqand oshmi? Ha. O, maza-ku. KFC, shashliklar ham bormi? Ha, hammasi bor. Uyg'ur lamon, Ha, hammasi bor. qatiq ham bormi? Gap bo'lishi mumkin emas. Hamma ovqatdan bor ekanda. Ha. Gap yo'q. Otingiz nima ekan sizni? Bobashga. Mubashir? Bedana ham boqasizlarmi? Ha. Bedanani итальянский stavka beraman sizga. Zo'r ekan. Ukaxon, menga bitta заказной achchiq ko'k choydan olib kelib bering. Qochoq. Olib keling. Olib kelyapsizmi? Gap yo'q. Ana. Gap yo'q, yashang. Bu safar ko'k choy ham zakazligidan olib kelasiz. Endichi menga 10 ta zakazli shashlikdan olib kelib bering, 40 ma shashlikdan. Nima bo'ldi? Anta shashlik so'radilar, yog'lam keldi. Ha, bo'ldi, o'zi man sanga tekin chiqarib beraman, olib borib berasan, hopmi? Qochib ber. Mana shu chekka olib borib ber. Ana akaxon. Gap yo'q. 10 ta shashlik aytaverasiz endi, ha? 10 ta shashlikni yevoraman, ishonmaysizmi? Ishonmayman. Like bosishsa jigarlar. Like bosinglar. Like bosinglar. Ertaga boshqa seriyasi bo'ladi. Ha, bo'pti. Rahmat. Bo'lasizlar. Sog' bo'lasizlar. Xudo yo'rlaqagan bo'rilarni sindirish bandasiga emas. Au! Sog' bo'lasizlar, hurmatinglardan.